Odamlar hayotda juda kech anglaydigan 11 haqiqat. Birinchisi: qancha kam gapirsang, so'zlaring shunchalik qadrli bo'ladi. Ikkinchisi: hamma narsani o'zingga olaverma. Odamlar seni sen o'ylaganchalik ko'p o'ylashmaydi. Uchinchisi: muammolarga e'tibor bersang, muammolar ko'payadi. Imkoniyatlarga e'tibor bersang, imkoniyatlar ko'payadi. To'rtinchisi: hozir qanchalik qiyin bo'lmasin, bir kun ortga qarab, aynan shu sinovlar hayotingni yaxshiroq tomonga o'zgartirganligini tushunasan. Beshinchisi: hayotingga kirgan har bir insonning sababi bor. Yo ular seni hayotingni o'zgartiradi, yoki sen ularni hayotini. Oltinchisi: hech qachon yangi narsani sinab ko'rishdan qo'rqma. Faqat bilgan chegarangda yashasang, hayoting zerikarli bo'lib qoladi. Yettinchisi: bir lahzaning qadrini u xotiraga aylangandan keyingina chinakamiga tushunib yetasan. Sakkizinchisi: minnatdor bo'ladigan narsalarga e'tibor berishni boshlasang, yetishmayotgan narsani kamroq o'ylaysan. To'qqizinchisi: agar o'zingni boshqara olmasang, kelajagingni ham boshqara olmaysan. 10-inchisi: hayot oynaga o'xshaydi. Sen qanday fikr bilan qarasang, u ham senga shunday javob qaytaradi. 11-inchisi: har tong yuzlashishing kerak bo'lgan yagona inson bu o'zing. Yengilmas bo'l.